İkide kaldı. Dağlısı. Bana bu ve yine bitti. Bana yenge Volkswagen Touran. Maşinası. Hop, start stop. Torumuz basıp. Yapıyor. Yükleyemiz yani bunu. Zadni hod. Davay. Uçnoy. Kettik. Vay, uzunu judayam yaxshi ko'radigan va o'zini xafa qilmaydigan odam deydiki, o'shanaqa xafa qilmaydigan odam men bo'laman. Amundan moy oqyapti o'zi. Ana joy moy bo'lib yotibdi. Havo chiqyapti qayerdandir. Butichkalari bor. Mana hamma narsani sovib oldim. Karamelsini chiqib qoldigan. Endi bunga suv solsak bo'ladi. Assalomu alaykum amaga. Germaniyaning Volksburg shahridan salomlar. Hozir mana Volkswagen zavodining ichidaman. Bugun birinchi zagruzkam. Juda ham boshqacha bo'ldi. Birinchi marta mashina yukladim. Endi undan avval ham yuklaganman, lekin yangi mashinalarni birinchi marta yuklab ko'rishim. Mana xudo xolasa o'zim xohlaganimdan ham zo'r bo'ldi. Do'st emas. 8 ta mashina yukladim. Hazır. Sizlere görsünüz ki tamam. Tak. Sıra o video bulanı. Bu parko yiyem ama iki tamamı ki. Ve rimen. Aldı yaptı bu par. Ve rimen. Çıraylı Osman. Germaniye'de. Volkswagen zavod tamam. Bana menge ho. Bugün berilgen. Kollarım moy bu bir attı. Sabah hazır maaş yükle buldum. 8 maaşım. Volkswagen Touran 2'de, Volkswagen Tiguan 4'de ve Volkswagen Golf A8 2'de. Opşik sopta 8'de maşına verildi. Güzelim kıyın. Bana kuruyorsun da orada hazır kança joy koyanını kursuşum mümkün. Bana. Masuliyatlı iş. Elbette güzelim. İtibarlı buluş gerek. Oturup alış için çok ciddi hem tor. Evet, yanımı selam ona. Az yine arkayı. Ha, mekanik el gizim açıp. Çüt çüt çüt. Şu. Şu. Hop. Yağmaya tuttu hazır. Bu sete bir maslı gücü mü açtık? Yağmaya da faydalanış gereği. Ama asıl çöktük. Orası da bugün çöy. Ben bugün gelip rimen tortamam mı? Rimen. Ve bu oldu. Dağılası tükeldi. Noqulayligining sababi mana. Mana bu ham. Odam ko'tarmaydi bu. Ehtiyot bo'lish kerak. Juda ham. Shu. Navigatorla telefon qo'yadigan olganmi? Vlajni salfetka.
Hop ve yangiliklerden xolodilnik aldım. Ve mana bu 3 talik perekuritel. Ye. Perexodnik aldım. Mana shundan qaranglar mana bu yoqlariga. Shunaqa ne akkuratni minilgan. Bardak uchun yana bir bor uzr so'rayman. To'g'risi o'zimni ham neti bo'lib turibdi, lekin hozir vaqt yetmaydi. Video olishga zo'rg'a vaqt topdim. 45 minutlikda hozir ovqatlanib olib, keyin yo'lga chiqib, o'sha berilgan parkingga yetib boraman. Parkingga borgandan keyin bemalol hammasini joylashtirishga vaqtim bo'ladi. Bozorlik qilganman, mana hozir ko'rsatishga harakat qilaman. Bu yerda hayot qanaqa, ish qanaqa, baribir qiziq ko'pchilikka. Non olganman ko'proq. Mana bunaqa qotib qolmaydi. O'tgan safar sinab ko'rdim o'zim. Buning ichida nima bor ekan? Pomidor, bodring, piyoz ve kartoshka bo'lish kerak. Bunda sabzi ve yana kartoshka shunaqa narsalar. Mana bu yerda bo'lsa daftarim. Daftarga ertalab strani ochganim, yopganim, kunlik qilingan ishlarni yozib boraman. Hop, bu yerda mevalar ekan. Mevalar, banan, mandarin, apelsin, hamma narsa bor. Olma. Tak. Boyagi o'zini juda ham yaxshi ko'radigan va o'zini xafa qilmaydigan odam deydiki, o'shanaqa xafa qilmaydigan odam men bo'laman. Bu yerda idish tovoqlarni yuvishga narsalar va pichoq. Keyin ovqatga solishga narsalar. Buni usta bo'lsa chesnok bor ekan. Pista va yana bir nimalar. Yirimg'oq. Rolton bor ekan. Non yana. Choy. Makaron. Qora non. Mana. Buni ustiga ham olma bor ekan, karam. Ovqatga solishga narsalar, makaron yana, makaron va suv. Endi sizlarga xolodilnik ko'rsataman. Xolodilnik 24 voltga ishlaydi. Yangisi 280 yevro ekan, men turk boladan bir oy ishlatilgan. Sastenasi qaranglar, chotki. Hozir 4 gradusda turibdi. To'rti ham o'zi minusga qo'yib qo'yibman kecha, ko'payib ketdi. 4 ga qo'yib qo'ydim keyin. Mana xolodilnik. Aytganimda o'zimni umuman xafa qilmayman. Shirinliklar, mol go'shti, mana bu sut chapaq hisob qo'yganim sig'magan. Mana bu filet. Baliq go'shti. Xo'p, bu ertalab yeyishga, zavtrikka. Charchaganman hozir, nimaligi ham miyamga inoqmayapti. Ko'rib anoqlasizlar. Tushonka, kilka, anaqa Nutella. Bu ham zavtrikka. Va ana bu qalampir. Buni oldida bo'lsa Red Bull, har xil Twix, Snickers va yana bitta Nutella. Go'shtlar ko'p, go'sht ko'proq olganman. Hozir to'la turibdi mana shu narsa. Tayigacha endi ochib oyotmaydim. Endi baribir mehnat qilgandan keyin yeyish ham kerak zo'r. Mana shunaqa gaplar. Va nihoyat mana Germaniyada parkingga kelib joylashdim. Soat 5-6 lardan keyin Germaniyada parking juda ham muammo bo'lar ekan. O'zim ham bu narsani kecha bildim. Parkingda agar soat 4-5 dan keyin izlasangiz joy topolmaysiz. Xullas shunaqa, simyerlarni to'ldirib, zavodda hammasini chotka qilib, kalitlarni Abdelni yashikcha berganmiz ekan kalit solishga. Har bitta mashinaniki, o'sha 8 ta yuklagan mashinamniki. Xudo xolasa bugungi kun zo'r bo'ldi. Ozgina charchaganman. Ertaga Fransiyaga qarab yo'lga chiqaman. Vegruskam Fransiyada.
yukçuradigan joyim. 1407 km ko'rsatyapti hozir men turgan joyimdan. 1407 km bo'lsa endi приблизительно 3 kunlik yuraman. Но lekin meni ertaga remontga, ya'ni o'sha servisga borishim kerak. Bugun mashinaning 2-3 ta joyidan moy oqib ketdi. Zavod ichida Volkswagen'da. Keyin faralari kuchsiz. Faralarni remont qilish kerak. Keyin rul razval bor. Razval qilish kerak. Rul qiyshiq. Xullas ko'radigan joyimiz ko'p. Salarishni bakla quflanmayapti. Hammasini aytdim, pritsepda brekdagi kamchiliklari bor. Ertaga xullas Fransiyaga qarab yo'lga chiqaman. Ular servis bersa to'xtaymiz, bo'lmasa hayda desa haydaveramiz. Bugun to'xtaymi dedim, hozir to'xtadim, servisga kiramizmi dedim. Yo'q, haydaver dedim. Endi bular hayda desa haydash kerak. Servisga kiraman, mashinani remont qilmasak yurolmayman desangiz, bu yerda sizni xatoingiz bo'ladi. Shuning uchun ko'ngilni keng qilib, ishni qilaveramiz, hammasi joyida. Bizga yuklatilgan vazifani bajarsak, bizani qiladigan ishimiz shu. Xo'p, bugun endi zo'r ishdan keyin bitta zo'r ovqat yeyishimiz kerak. O'tgan safar Italiyadan pirgon qilib kelishimda video qildim. Endi qisqacharoq video qildim. Eslasanglar, undan oldingi videoda. Lekin uni davomini ololmadim. Chunki menda GoPro kameram yo'q. GoPro kamerasiz videoga olib yurish juda qiyin telefonda. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Hozir bitta, karochi zo'r ovqat qilamiz, undan ham zo'r. Ko'pchilik yoqib o'tgan safargi ovqatim. Ko'rib baho berasizlar. Danla bo'yish hayotidan ozgina bitta qo'ldan kelgancha ko'rsatib beraman. Mana xudo xolasa ovqatni ham boshlab oldim. O'zim kerak bo'ladigan hamma narsani qilib oldim. Piyoz qozonda, yog' bilan qo'limda chesnok, kartoshka, bolgarskiy, pomidor, sabzi va bu yoqda go'sht. Bu tomonda bo'lsa mana karam. Hammasini qo'yib oldim, endi nasib bo'lsa kuzatish davom etinglar. Bu yoqda ovqatga solishga ziravorlar ham bor. Hamma narsa bor, xudoga shukr. Yevropaga kelishga nimani o'rganing, nima qilish kerak, nimalar olish kerak deydi. Hattoki ovqat qilishgacha o'rganish kerak. Bilib qo'ysa ziyon qilmaydi, demaysiz. Bu yoqda hech kim sizga ovqat qilib bermaydi, yo bo'lmasa nimadir qilib bermaydi. Hamma narsani bilib, o'rganib, hamma narsaga tayyor bo'lib, hattoki yangi mashina beradi ham ishonib kelmaysizlar mana. Hamma tomondan. Endi bu ham xudoning bir sinovi. Menga ja unaqa masalan nolmaslik kerak. Shuni ham aytaveraman menga bo'ladi boshlanishiga. Bo'lmasam davom ettiramiz ovqat. Mana hamma narsani sovib oldim. Karam esimdan chiqib qoldi degan. Endi bunga suv solsak bo'ladi. Suvam yetarli menimcha. Mana endi ovqatga ziravorlardan solamiz, ozgina ozgina. Bu qalampir. Va buni ustaman. Oho, endi menimcha ovqat zo'r bo'ladi. Hozir bir aralashtiraveramiz. Ovqatga hamma narsa sotman, bitta narsa esimdan chiqib qoldi. Joy-joyida, lekin yana bitta ta'm qo'shish uchun hozir mana bunaqa lavr yaprog'i, bilasizmi? Lavrovый лист. Mana shunda ozginagina solamiz. Undan ham juda ko'p sovursa ham ta'mi yomon bo'lib qolishi mumkin. Yetarli darajada menimcha. Bu ham ta'm chiqaradi o'ziga yarasha. Zo'r bo'ladi. Xudolasa ana shakarob deydimi salat olma bilan banan to'g'rab qo'ydim desertga va ovqat mana avjida.
O'zbekistonni mana O'zbekistonni olib kelgan idishga tarelkaga suzib oldim. Yoqimli ishtaha, kamchiliklar uchun uzr, baho berib qo'yish bitta esdan chiqmasin. Kelinglar. Hammaga xayrli tong, mana ertalab pauzalarni tugatib olib yo'lga chiqdim. Rul mana qiyshiq deganim sizlarga. Rul ko'ryapsizlarmi? Hozir servisga ketyapman. Servisim 100 km ekan. Mashinani yuklab olganman. Servisga ketyapman, Xudo xolasa. Hamma joyini chotik qilib remont qilib olamiz. Germaniya. Manzaralarga gap bo'lishi mumkin emas, juda ham chiroyli joylar ekan. Kichkinagina qishloqqa kirib ketdim hozir. Dortmund ketmasdan 200 km qoldi Dortmund. Zo'r chiroyli joylar ekan. Ben hayat yetib keldim mana bu kichkinagina ko'chalardan nima kelyapti desam, bu yerda ham Blairs bitta bazasi bor ekan. Kichkinagina servis chasi bor ekan. Mashinani remont qiladigan joy. Xo'p, mana amdas moy oqyapti o'zi. Mana joy moy bo'lyapti. Havo chiqyapti qayerdandir. O'tichkalari bor. Havo turmayapti umuman. Ularni ko'radi, keyin baklar puflamayapti. Belki kullanadigan qiladi. Kechasi men uxlamayapman. Belki agar o'g'irlab ketsa sizlar kezda siz hisobingizdan to'lash kerak. Oyligingizdan ketadi. Xo'p, yana juda ham ko'p kamchiliklari bor. Bularni hozir bittalab ko'rib chiqamiz. Remenlarni qaranglar, qanaqa tortib chiqqanman kecha 20 dan ziyod, 24 tami remen tortganman. Nima qilyapti bu? Zo'r yuklabsan dedi bular ham. Maladesizlar. Rahmat dedim. Hozir ashyolarni ko'ryapti bitta. Aka. Mush, bu yerda ham bor. Bu bakam uxlamayapti. Men sarib o'shapti. Bu shaga remillan to'g'rilab chiqyapman. Bir qarab olaman yana. Hammasi joy-joyida. Mana bunaqalarini kecha qo'yib, buni ham remin tortib qo'yganman tushib qolmaslik uchun. Eski pritsep, shunisi yomon. Xudoga shukur bir joyini ham qirib olmadim hech qaysini. Endi chotik. Bu kursdoshim birga o'qiganmiz bu bola bilan. Ivika bergan ekan, bir oydan beri remontda ekan. Sanya. Mana shunaqa gaplar. Hozir bitta narsaga spor ketib qoldi, qaranglar mana. Ana bunaqa qilib yuklaganman. Keyin ko'rsanglar, mana bu yoqda bitta montirovka qo'yib qo'yibman. Bu stopper vazifasini bajaradi. Tepadagi mana bu platforma, buni ustida turishi kerak. Bu narsani o'rinda o'zining narsasi bo'lishi kerak. Bular hozir aytayapti, qoyil agar o'zing qilgan bo'lsang deyapti. O'zim qildim dedim, a kim qilib beradi boshqa? Mana. O'zi mana bunaqa narsasi bo'ladi, qizil. Ko'ryapsizlarmi? Bunaqasi tushib qolgan ekan. Bu pritsepga mana shu yuklanganmi, yuklanmaganmi bilmayman. Keyin nima qilishni bilmadim-da, montirovka tiqib qo'ydim, iloji yo'q.
Az gine joy qolgan, hamma joyida shunaqa. Buni hozir yechib almashtirish uchun mashinani tushirish kerak deyapti. Tushiradigan bo'lsa keyin bilmadim nima bo'ladi. Tushirish uchun hozir polni tushirish kerak. Birinchi etajni tushiraman, polni birinchi platforma. Keyin ikkinchisini ham tushiraman. Keyin yana noldan yuklash kerak buni. Remont jarayoni juda ham uzoqqa cho'ziladiganga o'xshayapti. Ichkariga kirgizib berdim. Yama bor, pastga yamaga tushib hozir. Hamma joyini ko'rib chiqyapti. Faralarni regulirovka qilyapti. Xullas, hamma joyini ko'rib chiqamiz endi. Ichkariga kirgizib. Endi bu yerda bir kun qolamanmi, ikki kun qolamanmi bilmayman. Juda ham chiroyli osmon. Quyosh chiqib turibdi. Bu yerda bo'lsa shamol elektrostansiya deysa kerak bu narsalar. Shunaqa ishlab turibdi. Tabiat zo'r. Shu bilan videoni ham hozir shu joyda tugataman. Sizlarga chiroyli, yaxshi kontent qilishga harakat qildim. Qo'ldan kelgancha agar yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yish unutmanglar. Tez orada sizlarga moslashib olib, xudo xolasi yaxshi videolar qilishga harakat qilaman. Xayr, salomat bo'linglar.